Abureyxon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik institutida Markaziy Osiyo Sharq qo'lyozma madaniyati, qo'lyozmalar madaniy meros va tarixiy manba nomli xalqaro ilmiy anjuman bo'lib o'tdi. Anjumanda 20 dan ortiq olim onlayn ishtirok etdi. Qo'lyozma asarlar zamonlar orasidagi vaqt jarligini bartaraf etish, O'zbekiston zaminida o'tgan buyuk ajdodlar merosini o'rganish uchun noyob manba hisoblanadi. Zoom platformasi orqali bo'lib o'tgan ushbu anjumanda O'zbekiston, Avstriya, Buyuk Britaniya, Germaniya, Gollandiya, Turkiya, Tojikiston, Qozog'iston davlatlaridan 20 dan ortiq olimlar o'z ma'ruzalari bilan ishtirok etdi. Bu konferensiyaning tashkilotchilari Fanlar akademiyasining Abureyxon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik instituti Avstriya Fanlar Akademiyasining Fors qo'lyozmalari instituti, Cambridge Universitetining qo'lyozmalari instituti, undan tashqari Gollandiyaning Leiden Universiteti, xalqaro tashkilotlar qo'lyozmalar bilan shug'ullanadigan Turkiyadagi IRSIKA, ya'ni Islom tarixi, madaniyati va san'atini o'rganish markazi hamkorlikda tashkillashtirishdi. Markaziy Osiyo hududida saqlangan qo'lyozmalarni saqlanish holatini o'rganish, restavratsiya qilish, ularni nashr qilish, hamkorlikda faksimilli nashrlarni nashr etishdan iborat. Maqsad tabiiyki, qo'lyozmalarni o'rganish, hamkorlikda nashr qilish, ularni restavratsiya qilish. 4 kun davom etadigan qo'lyozmalarga bag'ishlangan konferensiyalarda oldingi konferensiyalardan farqli o'laroq har bir ma'ruza uchun batafsil har bittasiga yarim soatdan vaqt berilyapti. Xalqaro anjuman doirasida O'zbekistonda islom madaniyati, tarixi va san'atini o'rganishning yangi istiqbollari mavzusidagi xalqaro konferensiya maqolalar to'plamining taqdimoti ham bo'lib o'tdi.